Xabaringiz bor, shu yil 11-fevral kuni prezidentimiz huzurida kengaytirilgan tarzda o'tkazilgan video selektor yig'ilishida yo'llarda harakatlanish xavfsizligini ta'minlash masalalari ko'rib chiqilgan edi. Ayni shu video selektor yig'ilishida davlatimiz rahbari Qoraqalpog'iston Respublikasi vazirlar kengashi, viloyatlar hokimliklarining maxsus ekspluatatsiya montaj bo'limlarida hamda Toshkent shahar hokimligining yo'l harakatini tashkil etish markazini 2 oy muddatda tegishlicha hududiy ichki ishlar organlarining yo'l harakati xavfsizligi boshqarmalari huzuriga o'tkazish lozimligi haqida aniq topshiriq bergan edi. Shundan so'ng qisqa vaqt ichida O'zbekiston Respublikasi prezidentining avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 190-sonli qarori imzolandi. Kuni kecha Toshkent viloyatining Olmaliq shahrida joylashgan Milliy tadqiqot texnologiya universitetida qaror ijrosini ta'minlashga bag'ishlangan yig'ilish o'tkazildi. Yig'ilishda Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamentining yo'l harakati xavfsizligi xizmati rahbarlari hamda universitet ning professor o'qituvchilari ishtirok etishdi. Yig'ilganlar o'quv tizimini qay tarzda tashkil etish, o'qitish jarayonida nimalarga alohida e'tibor qaratish, zarur hollarda boshqa ilm maskanlari va chet ellik mutaxassislarni jalb etish masalalarini muhokama qilishdi va ekspluatatsiya montaj bo'limlarida faoliyat yuritadigan mutaxassislar malakasini oshirish yuzasidan hamkorlikni yo'lga qo'yish bo'yicha memorandum imzolashdi. Yig'ilish ishtirokchilari o'quv seminar hamda seminar treninglar o'tkaziladigan joylarni, shuningdek o'qishga kelgan mutaxassislarga taqdim etiladigan yotoqxonalarni ko'zdan kechirishdi. O'ylaymizki, amalga oshirilayotgan bu ishlar ezgu maqsadlarga yo'naltirilgan bo'lib, u eng avvalo yangi O'zbekiston sharoitida avtomobil yo'llarida inson hayoti va sog'lig'ini har qanday hodisalardan kafolatli himoya qilishga munosib ulush qo'shadi.